elektron qo'yichi orqali va 3 bank ish kunida o'sha ta'minotchiga kredit summasi mablag'lari ko'chirib beriladi. Kredit muddatlari 36 oy. Bunda chorvachilik, issiqxonalari yo'nalishlari 4 yildan 7 yilgacha ham uzaytirilishi mumkin. 3 yil imtiyozli davr bilan. To'lovlar har oyning 5-sanasiga qadar so'ndiriladi. Xalq banki tomonidan joriy etilgan inklyuziv banking, ya'ni moliyaviy ommabop kredit mahsuloti mavjud bo'lib, bunda imtiyozli kredit olgan va uni ijobiy qilib yopgan fuqarolarga 50 million so'mgacha moliyaviy ommabop kredit mahsulotimiz naqd pul ko'rinishida beriladi. Bu imkoniyat hammaga ham emas. Aynan shu imtiyozli kredit olib, ijobiy tarixga ega bo'lib yopgan bo'lishi kerak. O'shalarga 50 million so'm kassadan naqd pul ko'rinishida kredit beramiz. Kredit foiz stavkasi ayollarga 24%, erkaklarga 25%. Bunda imtiyozli kredit olib yopgan bo'lishi kerak va ijobiy tarixga ega bo'lishi kerak. Kafillik asosida beramiz. Bitta yo ikkita kafillik. Hovli joy ta'mir qilishga undan tashqari kreditlarimiz bormi? Hovli joy ta'mir qilishga 120 milliongacha o'sha mahallaning yettiligi tavsiyasi asosida beriladi. Chakana xizmatlar bo'limi ajratib beriladi 17,5%. Boshqa savollar bo'lmasa, uchrashuvni tugatamiz. Rahmat hammaga.